insoniyat paydo bo'libdiki, u hamisha o'rganish, izlanishga o'zida katta ehtiyoj sezadi. Tajribali va ilmli kishilarda o'rganish har bir inson uchun, ayniqsa yoshlar uchun suv va havodek zarur. Ilmu ma'rifat insonni ziyoga yetaklaydi. Ilmsizlik esa jaholat jariga qulatadi. Barcha sohalarda bo'lgani kabi siyosatda ham tajribasizlik va yetarli bilimga ega bo'lmaslik nafaqat bir kishiga, balki butun bir jamiyatga salbiy ta'sir o'tkazishi ma'lum. Butun bir mamlakat aholisiga ta'sir kuchi salmoqli bo'lgan siyosatchilarning xatosi, tajribasizligi yoki bilimsizligi qanday oqibatlarga olib kelishi mumkin? Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabin do'stlar, zamondosh televideniyasining o'rganishga molik mavzular dasturining navbatdagi soni efirda. Ko'rsatuv muallifi va boshlovchisi men Ulug'bek Bakirov. Bugun 2011-yilning 4-avgust payshanba oqshomida Amerika Qo'shma Shtatlaridan taniqli davlat va siyosat arbobi Jahongir aka Muhammad bilan birgalikda sizlarni qiziqtirgan savollar asosidagi suhbatimizni boshlayman. Hozir Jahongir akaga qo'ng'iroq qilaman. Assalomu alaykum Jahongir aka. Va alaykum assalom. Demak, o'rganishga molik mavzular dasturimizni navbatdagi sonda boshlaymiz. O'tgan safar qadrli teletomoshabin do'stlar, demokratiyaning ijobiy va salbiy tomonlari to'g'risida suhbatimizni birinchi qismini yakunlagan edik. Hozir demak, ikkinchi qismiga o'tamiz. Demak, Jahongir aka, o'tgan safar savollarimiz shu kelgan yeridan davom ettirsak, demak, birinchi savolni Turkiyadan Bahodir Abbos o'g'li yuboryapti, mana shu demokratiyaning salbiy va ijobiy tomonlari haqida. Yevropadagi demokratiyani nimasi yaxshi? Bir jinsdagi odamlarning nikohlanishi va turli xil musulmonlarga harom sanaluvchi fahsh ishlarning gurkirashi demokratiya bo'lsa, bunday demokratiyaning bag'ridan kechganim bo'lsin deb yozyapti. Demak, bu mavzuga oid bu savolni o'tgangi safarda ham biroz qisman boshqa savollarga javob berish asnosida to'xtalgan edingiz. Marhamat, Jahongir aka. Endi bilasiz, bugun biz informatsiya davrida yashayotganimiz uchun dunyoda bo'layotgan kichik-kichik yoki har qanday voqealar bir zumda hamma yoqqa tarqaladi. Lekin tarixga nazar soling, qani qaysi bir davrda shu narsalar bo'lmadi? Amir Olimxon davrida bo'lmagan. Usmonlilar paytida bo'lmagan. Haramlar bo'lgan, bachchavozlik bo'lgan. Ilgari tarixan juda ko'p mana shunday joylarda bachchavozlik bo'lgan. Bu ming yillardir bo'lgan. Ya'ni biz tariximizda masalan falon qismida yoki falon bir boshqaruv o'rnatilgan paytda shu narsa bo'lmagan deb ayta olmaymiz. Gap shundaki, endi bugun endi o'sha Yevropadagi demokratik davlatlarda shu narsani ochiq gapirishyapti. Ya'ni haddidan oshib ketgan, ularda ham cherkovlarda o'sha haligi ruhoniysi yosh bolalarni olib kelib shunaqangi nima qilyapti. Xuddi shu narsa boshqa vaqt bo'lmagan. Afg'onistonda yo'qmi? Hali yaqindagina BBCda berdi, Afg'onistonda 6 yoshar, 7 yoshar, 10 yoshar, 13 yoshar o'g'il bolalarni olib borib bachchavozlik qilishgani va shu ba'zilari mullalar ekanligi. Ming yil azaldan bo'lib kelgan bu narsa bor. Insoniyatning yaxshi tomoni bor, insonni iflos tomoni bor. Shuning uchun ham aytadi, bir yelkasida rahmoni bor, ikkinchi yelkasida shaytoni bor deydi. Gap shundaki, o'sha biz qanaqa jamiyat bo'lsa ham odamlarni yaxshi tomonga boshqarishga o'rganishimiz kerak. Shunaqangi narsalarni ochib tashlab yo'q qilishga, ya'ni yoki qandaydir bir yo'lga solishga o'rganish kerak. Menimcha hozir demokratiya shu davrga kelgan Yevropada. Shu narsani ochayapti. Ya'ni yopiq qozonda ochayapti. Ming yillardir, balki undan ham oldin shu narsa bo'lib kelgan. Hamma jamiyatlarda bo'lgan bu narsa. Lekin mana shunday ochiq bo'lsa, balki yana ham jamiyat tozalanishi mumkin.
qancha yopiq bo'lsa, nimaniki yashirsangiz, o'sha narsa yashirincha ildiz otib ketaveradi. Sizni ildizini kesa olmaysiz. Agar ochiq bo'lsa, uyingizda oldida ochiq bir daraxt o'sib turgan bo'lsa va u daraxt qurt qumursqalar bosib ketgan bo'lsa u daraxtni, siz uni kesib tashlashingiz mumkin, quritishingiz mumkin. Lekin daraxtni haliga kundasigacha kesilgan bo'lsa-da, shunday turgan bo'lsa, kunda turibdi, ba'zan chiqib ustida skameyka qilib o'tiraman desangiz, tagidagi ildizida butun qurt qumursqalar bosib ketgan bo'lsa, uni ko'rmaysiz. Shunga o'xshagan bir narsa bu. Men bu narsa bilan jamiyatni baholashni kriteriyasi emas bu narsa. Bu insonni baholashni kriteriyasi. Insonni yaxshi yomonga ajratish kriteriyasi. Bu jamiyat bilan bog'liq emas, bu hamma jamiyatda bo'ladi. Rahmat tosh bilan mana Eronda oling, qancha zulmning zulmini qilib qo'ygan. Butun nare mullalar hammasi qo'lida tayoq bilan yuradigan askarlari bor. Lekin baribir o'sha zino qilaman degani baribir qilib yuribdi, bachavozlik qilaman degani baribir qilib yuribdi. Iflos har qanday jamiyatdan iflos. Lekin endi balki hali bu Yevropa ham bir kun bu narsadan qaytishi mumkin. Odamlar bir kun bu narsa haqiqatan ham yaratilgan odamning zihniyati, yaratilgan odamning ruhiyatida yo'q narsa ekan deb qaytishlari mumkin. Chunki bugun bu shu paytgacha yopiq bo'lgan narsani ta'mini totib ko'rishga qiziqayotganlar ko'p bo'lishi mumkin. Men o'ylaymanki, bu o'sha demokratik jamiyatning yutug'i, mana shu narsani ocha olayapti, ochib tashlayapti. Ochib tashlashning turli yo'llari bo'ladi. Rahmat Jahongir aka, demak navbatdagi savolni Oybek Olmoniyadan yuboryapti. Amerika Qo'shma Shtatlari va NATO qurolli kuchlarining Iroq va Afg'oniston singari musulmon mamlakatlariga turli bahonalarni ro'kach qilib, musulmonlar yerlariga bostirib kirishining siz aytayotgan demokratiyaga qanday aloqasi bor deb hisoblaysiz, deb so'rayapti. Marhamat Jahongir aka. Albatta, bu juda katta narsa, lekin masalan men ko'p yozganman, mana shu Iroqqa bostirib kirishining asosiy sababi iroqliklarda o'zi. Iroq muxolifati. Iroqni ming muxolifati chetga chiqib ketgan va birlashgan edi, kongresslar tuzgan, boshqa qilgan va kelib mana shu Amerikada yashab eng yuqori darajalargacha odamlarning orasiga kirib borgan. Men o'z ko'zim bilan ko'rganman, Amerika televideniyalarida chiqib, mana Iroqda, mana bu joyda, mana bu joyda, mana bu joyda atom bombalari bor deb sxemalarini chizib, yer tagiga qanday boradi, men shu yerda ishlaganman deb ko'rsatib bergan iroqliklarni men ko'rganman. Va dunyoni 90% Amerikani doim urib kelganki, bu Saddam seni odaming. Nima uchun Saddam shuncha odamlarni qirib yubordi? Millionlab odamlarni qirib yubordi, shuncha odamlarni o'ldirib yuboryapti, nega qaramaysan? Degan narsalarni Amerikani oldiga qo'ydi. Men o'ylayman, Amerikani bu masalada bitta xatosi bo'ldi. Amerika bordi, Iroqni oldi. Iroqni olgandan keyin shu Saddamni partiyasini tarqatib yubordi, Saddamni armiyasini tarqatib yubordi. Mana shu yerda muxolifatga quloq solmaslik kerak edi. Muxolifat bularga aytdiki, amerikaliklarga, agar Saddamda armiyasi qoladigan bo'lsa, Iroqda partiyasi qoladigan bo'lsa, Iroqda kelajagi yo'q, buni yo'qotish kerak dedi. Eng katta xato mana shu yerda bo'ldi. Bular bizi xalqlarimiz zihniyatini bilmadilar. Agar Saddamni olib turib, joyiga misol uchun Tariq Azizni qo'ysaydi, mana shu urush muncha davom etmas edi. Iroqda muxolifatini yoki Saddamni muxolifatini yoki Amerikani muxolifatini qo'llaydigan atrofdagi kuchlar ularga qurol yetkazib berib, mana shu urushni buncha davom ettirmas edilar. Amerikada o'sha planni A qismini bo'lib, B plani bo'lmaganini oqibati deb bilaman. Chunki Saddamni oldi juda osonlik bilan o'darildi, u tomonni boyagidek qo'yib berish kerak edi. O'sha boyagi bir demokratik yo'l bilan o'zlari nima qilar edi. Ammo lekin o'sha yerda xato bo'ldi deb hisoblayman. Afg'oniston masalasi-chi?
Afg'oniston masalasi endi qarang, Afg'oniston ming yillardir poligon bo'lgan. Men oldingi suhbatimizda aytdim, hey, Afg'onistonni poligon, Afg'oniston kabi O'zbekistonni ham poligonga aylantirmaylik. Afg'oniston katta kuchlarning, dunyodagi katta kuchlarning poligoni. Qurol sotuvchilarning poligoni. Siyosatda yutib chiquvchilarning poligoni. Va boshqa juda ko'p maqsadi borlarning poligoni. Har qanday boylar, har qanday odamlar o'zini maqsadiga turli yo'llar bilan erishadilar. Kimdir, misol uchun, biror bir tashkilot tuzib, biror bir harakat qilmoqchi bo'lsa, 8 ta odamni ishontiradi, 8 tasini aldaydi, 8 tasiga pul beradi. Ko'rasizmi? 8 tasini ishontiradi, 8 tasini aldaydi, 8 tasiga pul beradi. 16 tasi bu yerda noto'g'ri yo'l bo'lyapti. Xuddi mana shunday afg'on, demak shunga shu 16 ta odamni topish kerak. Aldash mumkin bo'lgan odamlarni, pul berish mumkin bo'lgan odamlarni topish kerak. Ming afsuski afg'onlar mana shu holga tushdilar. Istagan odam ularni aldashi mumkin, istagan odam pul bilan istagan tomonga yuborishi mumkin. O'sha bitta odamni bugun beliga qurolni bog'lab turib, Mulla Umarni odamini ham borib portlattirish mumkin, shu odam bilan Amerikan odamni ham portlattirish mumkin bo'lgan holatga kelib qolgan Afg'oniston. Pul bo'lsa bo'ldi, istagan tomonga ketadigan bo'lib qoldi. Nahotki inson o'zini shu qadar qadrini bilmaydi. Mana shunday bir darajaga keldi bugun Afg'oniston. Men shuni aytayapmanki, bugun O'zbekistonni shohiga tushirmaylik. Ya'ni O'zbekistonni bugun yaxshi deymizmi, yomon deymizmi, baribir o'sha Rossiya paytida bizda ozmi ko'pmi ilmiy asos yaratildi. O'sha odamlarda ko'proq bir dunyoga qarash, odamlarning ko'zi ochildi. Ya'ni o'sha xudbinlikdan, ya'ni o'quvsizlikdan shulardan ancha qutilgan edi odamlar. Mana shu narsaning potensialini hali ham Karim rejimi to'la yo'qotib olgani yo'q. Biz shuni saqlab qolishimiz kerak. Afg'onistonning kelajagi nihoyatda qiyin, chunki Pokiston o'ynatib o'tiribdi Afg'onistonni. Butun toliblar kim? Toliblarni yaratgan Pokiston razvedkasi. Biz buni vaqtida aytganmiz. Men kechirasiz, Tohir Yo'ldosh bilan intervyu qilgan paytimda aytganmanki, agar sen Talibonga qo'shilgan bo'lsang, sen Pokiston razvedkasiga qo'shilgansan. Chunki o'sha Usama Laden ham Pokiston razvedkasi tomonidan ishlatilgan vaqtida ham, keyin ham mana hozir ham ma'lum bo'lyapti. Chunki o'sha bir territoriyada qandaydir bir kuchlar yursa, u yerda razvedkasi albatta undan foydalanadi, undan ishlatadi uni. Bugun shu Afg'onistonda hukmronlik qilib Afg'onistonga oqib kelayotgan pulni olish uchun Pokiston uni kontrolga olmoqchi va shuning uchun bo'lmasa bu toliblar qayoqdan kuniga 20 ta yap yangi mashinani portlatib yuboradi, agar uni orqasida qandaydir bir davlatlar turmagan bo'lsa, uni orqasida Xitoy turmagan bo'lsa, uni orqasida Rossiya turmagan bo'lsa, uni orqasida Hindiston turmagan bo'lsa, uni orqasida Pokiston turmagan bo'lsa, bular qayerdan oladi? Katta bobosini xazinasidan oladimi? O'yin bo'lyapti. Ming begunoh odamlar o'lib ketyapti, bolalar o'lib ketyapti. Amerikada bugun Amerika xalqi qarshi shunga. Millionlab odamlar qarshi shunga. Obama ham shunga qarshilik tufayli Obama prezident bo'lib kelgan. Shuni to'xtatish yo'llarini qidiryapti. Lekin dunyoda, voy, men aytganimdek, mana shundan manfaat ko'radigan juda katta kuchlar bor. Bu kuchlar Yevropada ham bor, bu kuchlar Amerikada ham bor, bu kuchlar Pokistonda ham bor, bu kuchlar Rossiya, Xitoyda, hamma joyda bor. Mana shuning uchun ham inson kichkina narsadan kelib chiqadi. O'zingizni oling. Masalan, birov bilan gaplashdingiz. Siz shuni gapiga ishonib, shuni orqasidan ketaverasizmi? U aytsa-ki, mana shu yo'ldan boraversak, bir joy chiqadi, tekin mamlakat, narsa tekin, mazza qilib yeymiz, yotamiz. Vaqtimiz bemalol, har kun kompyuterga chiqib gaplashib o'tiraveramiz, qiladigan ishimiz yo'q. Desa ketaverasizmi yoki shuni surishtirib ko'rasizmi? To'xta, men falon joyda falon tanishim bor, bunim bor, gaplashib ko'ray qani deb so'raysiz.
Xuddi mana shunday narsa bu haligi odamlar ishonmasdan haligi ish ko'rishlari kerak shu narsani tekshirib. Ko'r-ko'rona ishonib ketish hamma vaqt choqqa olib keladi. Bugunga qadar 20 yilda biz buni juda ko'p yashadik. Bitta odam chiqib turib, agar aytsaki, "Oh, mana shu olma shirin" desa, tamom, hammamiz shu olmaning orqasidan yuguryapmiz. Lekin o'ylamaymizki to'xtaqani. Bu olmani bog'i qayerda? Kim yetishtirgan? Olmaga qanaqangi zaharli ximikatlar sepilgan degan narsani o'ylab ko'rmaymiz. Yo'q, shu aytdimi? Biladi u. Hali bir paytlar juda ko'p haligi latifalar ham bo'lib ketgan edi. Sen bilasan, do'mbo'a biladim deganlar. Shuning uchun bugungi zamon endi har kimga o'zi xulosa chiqarish imkonini tanigan zamon. Demokratiya mana shu. Demokratiya sizga o'zingizni xulosangizni chiqarish imkonini beradi. Siz qandaydir bir o'zingiz ham bilmagan odamga ko'r-ko'rona ergashib ketishdan sizni saqlaydi. Demokratiya mana shu. Boyagi savolga qaytadigan bo'lsak, tabiiy o'sha bugun Amerika xalqi ham bu narsaga qarshi, Amerika xalqi buni to'xtatish harakatida, chunki Amerikaning tub xalqi urushni, janjalni istamaydi. Rahmat Jahongir aka, demak, navbatdagi savolni Fransiyadan Mayram yozyapti. Fransiya va boshqa Yevropa davlatlarida musulmon ayollarining hijob, burqa kabi Alloh buyurgan kiyimlarda yurishining taqiqlanishi demokratiyaga zid emasmi? Nega Yevropa xotin-qizlari deyarli yalang'och yursalar ham bunga hech kimning ishi yo'q, musulmonlarga esa kun yo'q deb so'rayapti. Marhamat Jahongir aka. Endi bu hijob masalasi mana qarang, Turkiyada ham hal bo'lgan yo'qda. Turkiyada ham bu narsa hal bo'lgan. Bu yerda endi shu bir jamiyatda yashaysizmi? Qarang, siz pasport kerakmi sizga? Pasportga rasmga tushish kerakmi? Qonun qilganmi pasportda shu o'ng quloqing ko'rinib turish kerak, chap quloqing ko'rinib turish kerak deganmi? Agar shunga bo'ysunsangiz, shu qoidalarni qabul qilsangiz, shu pasportga suratga tushishingiz kerak. Yo'q, qabul qilmayman desangiz, shu narsa bor joyda qidirib topishingiz kerak. Nega men kelib bugun Amerikada yashayapman? O'zbekistonda meni qarashlarimga o'rin yo'q. Meni qarashlarimga yo'l berilmadi. Men shuning uchun ham kelib mana shu qarashlarimni ayta oladigan joyda yashayapman. Lekin Amerikaga kelsam-da Amerika taqiqlagan, o'zi uchun tanlagan boshqa yo'lda yo'q. Sen bu yo'lda tanlagansan. Men shariat yo'lini istayman, shariatni qurib berasan deb talab qilsam, yani mantiqqa to'g'ri kelmaydi-da bu. Mehmonga kelsangizda sizga joy bersa, non bersa, suv bersa-da talabingizni qo'ysangiz. Lekin dunyoni juda ko'p demokratik mamlakatlari hijob masalasida hurmat qilyapti. Ammo lekin keyingi paytda mana shu xavfsizlik va hijob masalasi yuzma-yuz kelganda bular xavfsizlikni ta'minlayapti. Lekin mana shu bitta narsani ham aytish kerakki, bugun hozir mana shunday bu jamiyatlarda talablar shunaqa kuchayib ketaversa, bu jamiyatni buzishga qarshi talablar kuchayib ketaversa, ertaga bir kun keladiki, birorta musulmonga bular viza bermay qo'yishi mumkin. Mana hozir O'zbekistondan keladiganlarni double checkga qo'ydi, ya'ni ikki marta qayta tekshirishga qo'ydi, yoki boshqa mamlakatlarda ham xuddi shunday. Har qanday odamdan bitta kamchilik topishi mumkin va qo'ymasligi mumkin. Ya'ni demokratiyani mana bu cheklovlarga olib kelishi mumkin. Men kelganda Amerikada Oregondan biz Washingtonga 3 kun kelganmiz. Biror joyda bizdan birorta odam hujjat so'ragan emas. Kimsan degan emas. Lekin bugun hozir agar men Washingtondan Oregongacha boraman desam, 5-6 joyda men hujjat ko'rsatishim kerak. Izoh berishim kerak, chunki mana shu keyingi paytdagi o'zaro to'qnashuvlar shular olib kelyapti. Xavfsizlikni nima qilib, demokratiyani ham cheklab qo'yyapti. Demokratiya ham tabiiyki o'zini o'zi himoya qilishi kerak. Men shu nuqtai nazardan qarayman, lekin baribir erkinlik, biz erkinlikni istasak, biz erkinlikdan hurmat qilishimiz kerak.
erkinlik bizga yo'q, faqat menga erkinlik degan narsa bo'lish kerak emas. Ulug'bekka ham erkinlik bo'lish kerak. Agar shu nuqtai nazardan kelsak, Ulug'bekni televideniyasida u qoida o'rnatgan bo'lsa-ki, gazdik taqib gapirasiz degan qoidani o'rnatgan bo'lsa, men shuni hurmat qilib gazni taqib chiqishim kerak. Agar u hurmat bu shu narsa qoidani qo'ymagan bo'lsa, men istaganday chiqaveraman. Lekin men ko'chaga namoyish qilib chiqib, Ulug'bek menga mana shunday sharoit qo'ydi, men gazdiksiz chiqaman deb buni janjalga aylantirib yuborishim kerak emas. Boshqa televideniya tanlashim kerak. Misol uchun boshqasiga borishim kerak, qayerda gazdiksiz bo'lsa, o'sha yerga borib rohat-rohat gapirishim kerak. Mana shunday bu, ya'ni insonning tanlovi. Bilasizmi, buni jamiyat darajasiga olib chiqib, katta masalalarga aylantirsangiz, bu yerda har xil odamlar qo'shilib ketib, juda katta narsalarni yutqizib qo'yasiz. Xuddiki mana bundan bir necha yillar oldin Amerika boyagi Kosovoda musulmonlarni himoya qilgan. Musulmonlarni deb nasroniylar guruhi bilan, ya'ni slavyanlar bilan urushga kirgan. Shularni himoya qilgan o'sha paytda. Lekin keyin aksi bo'lib ketdi, bir ikki joyda Amerikaning o'ziga qarshi harakatlar bo'lgandan keyin boyagi narsadan norozi odamlar maydonga chiqdilar, oraga qo'shildilar. Nima bo'ldi? Boyagi 2ta, 3ta joyda, 4ta, 5ta ahmoqni portlatgani natijasida butun musulmon dunyosiga ziyon keldi. Shuning uchun men demoqchimanki, siz har bir odam individual o'ziga xulosa chiqarsin. Xo'p, shu agar bitta suratga tushib qolish bilan, agar bilmayman, shu surat boyagiday hijobda olib turib pasportni suratiga tushsa, shu bilan jannatga kira olmay qoladimi? Jamoat joylarida taqlanishchi, jamoat joylari, transportlari Fransiyada shunday bo'ldi-yu, shu nuqtai nazardan menimcha so'rayapti Mayram. Endi albatta, chunki o'sha jamoat joylarida ham sabablar, bu sabablar bor. Erkaklar, misol uchun, shuni kiyib yura boshladi. Terroristlar shuni kiyib yura boshladi. Mana shunaqangi holat bo'ldi, xavfsizlik shunday darajaga kelib yetdiki, endi o'sha odamlar qo'rqa boshladi. Endi aslida bilasizmi, har ikki jamiyatda ham, dinlarni orasida ham bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan guruhlar bor. Mana shu guruhlarga zamin yaratmaslik kerak deyapman men. Masalan, siz bitta odam, bitta harakatingiz bilan butun o'sha katta guruhni aytib kelgan iddaolarni oqlab qo'yishingiz mumkin. Mana shunday bo'lish kerak-da, misol uchun men deylik ishxonaga borsam, ishxonada hamma nasroniylar. Men talab qilsamki, mana shu bitta joyda menga namoz o'qiydigan joy qilib berasan, tamom. Boshliq aytsa-ki, bunga imkonimiz yo'q, bu bizga muncha pul turadi, falon. Men yo'q desam-da, buni matbuotga olib chiqsam, televideniyaga olib chiqsam, hammaga qolib chiqsam, tabiiyki, men tarafdorlarim ham bir necha million bo'lib qoladi. Katta janjalga aylanib qoladimi shu? Shuning uchun undan ko'ra men shu boshqa yo'lni qidiraman. O'zim bir sharoitini topib shu yo'lni qilaman. Shuning uchun ham mana shunday nimalarga algi shaxsiy nimalardan kelib chiqib bir xulosalar qilishimiz kerak. O'sha insonni nima deydi algi har qanday talabi mantiqli bo'lish kerak-da. Shu narsa mumkinmi? Qilish mumkin emasmi degan narsadan kelish kerak. Lekin buni ideologlari bor, u ideologlarni ishontira olmaysiz hech qachon. Men bu yerda 100 soat gapirsam ham ishonmaydi, siz million soat gapirsangiz ham ishonmaydi. Ular mana shu narsa shunday deb turaveradi. Ammo lekin qandaydir bir o'rtadagi o'sha aholining o'rta qismi bo'ladi-da. O'rta qism hamma vaqt ko'p. Inglizchada middle class deydi, o'rta sinf. Bu ya'ni boyagi jamiyatni tabaqalashmas. Mana shu o'rta sinf bor. Yuqorida bir radikallar bor, o'ng qanot
radikal deyish mumkin, pastda bir radikallar bor, chap qanot radikallar. Chapdagilar aytadiki, hamma yalang'och yurishi mumkin, hamma ochib tashlashi mumkin, hamma unday bo'lishi mumkin. Xullas, eng haligi narsalar, haligi sotsializm, kommunizm balobatda. Yuqoridagilarda yo'q. Hamma boshini bog'lashi mumkin, hamma unday qilish kerak, hamma unday qilish kerak. Mana shunaqangi ideologiyalar bor ikki tomonda. Lekin ozchilik. Tepadagilar ham 5 bo'lishi mumkin, pastdagilar ham 5. 90% o'rtada o'rta sinf bor. Ya'ni shu 5 bilan bu 5 o'rta sinfni ham hurmat qilishi kerak. Ular ham odam. Ularda ham kallasi ishlaydi. Ular ham gunoh qilishni istamaydi. Ular ham ertaga borib gunohi uchun javob berish nima ekanligini biladi. Ular ham ahmoq deb o'ylamaslik kerak. Chunki shu o'rtadagilar bularni hurmat qilyapti. Endi bular ham shuni aksini ko'rsatish kerak. Tamam, mana shu mantiqdan kelib chiqish kerak. Mening fikrim shu. Rahmatjon Xonga aka, demak, navbatdagi savolni AQShning Floridasidan Zaynab yozyapti. Musulmon diyorlarida shariat qonunlariga asosan jinoyat qilgan odamlarning, masalan, o'g'irlik qilganlarning qo'llari chopilishi yoki buzuq ayollarni toshbo'ron qilib o'ldirishi, ayrimlarini omma ko'zi o'ngida osib o'ldirilishiga nima deysiz, deb sizdan so'rayapti. Marhamat, Jahongir aka. Endi bilasizmi, mana hozir Amerikada, dunyoda ham umuman o'lim jazosiga qarshilar bor. O'lim jazosini bir necha mamlakatlarda shu bekor qilishlar bor. Va uni tarafdorlari ham bor. Ba'zi bir shu jamiyatdagi shunday odamlarga jazosi berilishi kerak deb. Agar odil sud bo'lsa, agar odil hakamlar bo'lsa, ular chiqargan qarorni undan yuqoridagi odil sud va odil hakam tasdiqlagan bo'lsa, men uni hurmat qilaman. Men javob berishim. Ya'ni bitta odam chiqib olib turib, yo'q, buni qo'li kesilsin deydigan bo'lsa, u yerda oraga shubha kiradi. Buni qandaydir bir ko'pchilik bo'lib, ya'ni bitta o'tirgan haligi qozi hal qilish kerak emas. Yo'q, nariyodan turib bittasi cho'ntagini bunday qilib ko'rsatib tursa-da, u shunga qarab xulosa qilib yuborgan bo'lsa, unaqa qozi nimasi? Mana shu bugungi kunda sudlarda hozir hay'atlar deydi, jurilar deydi. Ular bir qancha odamdan iborat bo'ladi. Ularning xulosasi, ularning hukmi yuqoridagi yana bir sud tomonidan tasdiqlangan bo'lsa, tamom, men uni hurmat qilaman, chunki har qanday odam o'z jazosiga yarasha jazo olishi kerak, ya'ni o'z aybiga yarasha jazo olishi kerak. Bo'lmasa agar bu jamiyatda tartib, intizom o'rnatib bo'lmaydi. Lekin faqat adolatli bo'lish kerak. Adolatsiz bo'lmasin. Eng yomon narsa adolatsiz jazolash. Bundan yomon narsa yo'q dunyoda. Demak, hozirgi mana shu savolda, shu musulmon davlatlarida, ayrimlarida, shu hozir yuqorida aytilganidek, shunday o'lim topishi bu qonunlarda belgilagan uchun shu qonunlarni hurmat qilaman deb aytyapsiz-da, to'g'rimi? Men to'g'ri tushundimmi sizni? Yo'q, men qarang, qonunlarda belgilangan emas. Men aytayapmanki, adolat hukm qilsa deyapman. Chunki qonunlarda belgilangan deb, siz bitta odamning qo'lini kesib tashlashingiz mumkin, 3 yildan keyin ma'lum bo'ladiki, odam aybdor emas. Qanday qilib qo'l joyiga qo'yib qo'yasiz? Lekin buni alternativ tarzda qo'lini chopib tashlagandan ko'ra boring yana 10 yil, 15 yilga ozodlikdan mahrum qilsa bo'lmaydimi? Aslida mana shu o'lim hukmini nimasiga men shaxsiy nimamda, men boya umumiy gaplarda aytdim, men shaxsiy nuqtai nazardan men odamlarni o'limga hukm qilishga qarshiman. Amnesty Internationalni talabini qo'llayman. Lekin mening qarashim boshqa. Men aytamanki, odamni o'ldirib yuborsa, masalan, bittasi 3 ta bolani chopib-chopib, mayda-mayda qilib, xaladinlikka joylab qo'yib, shunaqa qilib qochib ketdi deylik. Yoki mana yaqinda Nyu-Yorkda ham 8 yoshli bolani shunaqa qilib maydalab o'ldirib tashladi.
Yani bu adam emas bu. Endi uni o'limga hukm qilsa osongina o'lib ketadi-da u. Unga bir umr, bir umr qamoq jazosini berish kerak, bir umr o'z vijdoni bilan o'zi kurashib, bir umr jazosini tortish kerak. Ya'ni bu meni fikrim yana ham radikalroq bu yerda. Ko'ryapsizmi? O'ldirib yuborish kerak emas. Jazosini tortsin deyapman. Shuning uchun ham boyagi shariatda shunday qilingan, kalla bittasi kallasini uzganmiz, kallasini uzish kerak, boshini uzgan, boshi yo'q. O'sha jazo olishini ta'minlash kerak. Agar u shunga loyiq bo'lsa. Ya'ni umuman vahshiy jazolarni yarim odam qabul qilishi qiyin. Masalan, bir deylik toshbo'ron qilib o'ldirishga men qarshiman. Ya'ni bu endi o'ta ketgan vahshiylik. O'sha jazosiga nisbatan, qilgan gunohiga nisbatan emasda, qarang, endi bir odamni oilasini, sulolasini yo'q qilib yuborgan bir odamga ham o'lim jazosi beriladi, yoki bir mana shunday zino qilgan ayolni toshbo'ron qilib o'ldirish bor-da. Mana shu yerda ko'rasizmi, qandaydir mantiq buzilgan bu yerda. Shu mantiq yo'q. Umuman endi shariat qonunlarini bundan bir necha asrlar oldin ishlab chiqilgan va bugun zamon boshqa zamonga moslash kerak. Bugungi olimlar, bugungi ulamolar Qur'onni qaytadan o'qib, tafsir qilib, o'sha shariat qonunlarini bunga moslash kerak. Bugungi nimalarga qilish kerakki, o'sha odam balki gunohsizdir. Bilasizmi, agar unday bo'lsa, 8 ta odam qator bo'lib turib, men ko'rdim, shu zinoni qildi deb tuhmat qilib turishi bugungi sharoitda juda ham oson. Men o'zim ko'rdim, mana internetda 20 ta odam bir bo'lib turib, bitta odamga shunday tashlanadilarki, xuddiki kechasi bilan uni xotinida yonida yotaman narsani ko'rganday, xuddiki u ikkita odam bir-biridan pul olayotganda bular derazadan, tomdan poylab turganday tuhmat qiladigan zamon bo'lib ketdi bular. Bilasizmi? Shunday bo'lsa, 8 ta odam qator bo'lsa-da, "Yem, mana shu ayol zino qildi" desa, uni toshbo'ron qilib o'ldirsangiz. Bir kun kelib bu yolg'on bo'lsa-chi? Bu narigi dunyoda uni kim kim haligi nimasini beradi? Yoki bir odamni umri zomi shuning uchun bugungi sharoitlardan kelib chiqish kerak. Bugungi odamlarni mentalitetidan, bugungi zamonda talabidan kelib chiqish kerak. Shunaqangi tartiblar, shunaqa qoidalar qo'yish kerak. Yo'q, ishlamadi-ku mana Afg'onistonda toliblar qo'ydi, ishlamadi-ku. Rahmat Jahongir aka, demak 30 daqiqa vaqtimiz ham shunday tezlik bilan o'tib ketyapti, lekin albatta shu vaqtimizni chegaralangan. Demak, bitta bir jumla, oxirida bir jumla taklifim bor edi, boyagi hijob masalasida deylik shunday bir qoida qilish kerak. Asosiy kelib chiqayotgan narsa bugun o'sha rasmga olish, hujjatlashtirish, shunaqangi nimalarda. Menimcha o'sha ko'p mamlakatlarda shunday bir taklif bilan chiqish kerakki, shu boshi bog'liq ayollarni suratga olishda suratchi ham ayol bo'lsin. Mana shunaqangi yo'llar bilan bu masalalarni hal qilish kerak. Rahmat Jahongir aka. Demak, shu o'rinda bugungi ko'rsatuvimizni o'zim nihoyasiga yetkazamiz. Sizni vaqtingiz ajratib bizga suhbat bergan uchun tashakkur. Jahongir aka, navbatdagi ko'rsatuvlarimizda endi boshqa mavzularda davom ettiramiz. Bizning keyingi loyihamiz, men shu o'rinda bir narsani eslatib o'tmoqchimanki, qadrli teletomoshabin do'stlar, demak, demokratiya mavzusi, umuman demokratiya qachon O'zbekistonda quriladi va biz oldimizga qo'ygan ikkinchi mavzu demokratiyaning salbiy va ijobiy tomonlari haqida edi. Endi bu haqdagi ko'rsatuvli suhbatlarni shu yerga nuqta qo'ysa edi, chunki bu tugamaydigan, meni nazarimda, bir mavzu. Shu o'rinda bizlarga mana shu mavzu bo'yicha 2 hafta davomida o'zlarini vaqtini ajratib savol yo'llagan barcha teletomoshabin do'stlarimizga
tashakkur bildiramiz. Navbatdagi ko'rsatuvlarimizda endi mana shu O'zbekiston mustaqilligining 20 yilligiga bag'ishlanadi. Ya'ni biz 20 yil mobaynida nimalarga erishdik-u, nimalarni yo'qotdik, shu turkum ko'rsatuvlarni boshlaymiz. Ular haqida o'zingiz fikr mulohazalaringiz va mana shu adibimiz Jahongir aka Muhammadga va Boburjon aka Malikovga ham savollaringizni yo'llashingiz mumkin. Bu haqda alohida yana boshqa e'lon beramiz. Shu o'rinda Jahongir aka, siz bilan xayrlashamiz. Salomat bo'ling. Ishlaringizga rivoj tilaymiz. Rahmat, katta rahmat. Salomat bo'linglar.